Barcelona Xavi'dan klub bergan gadjetlarni qaytarishni talab qilmoqda. Barcelona sobiq murabbiy Xavi'dan Apple gadjetlarni qaytarishni so'radi. Kataloniya jamoasi va sobiq murabbiy o'rtasidagi munosabatlar butunlay yomonlashdi deya xabar bermoqda Barça Universal. Barcelona Xavi'ning murabbiylar shtabida klub tomonidan berilgan iPad va iPhone'larni qaytarib berishini talab qilgan. Eslatib o'tamiz, Xavi o'tgan mavsum yakunida kataloniyaliklar murabbiyligini tark etdi, uning o'rnini germaniyalik murabbiy Hansi Flick egalladi. Xavi Barselonani 2021 yildan 2024 yilga qadar boshqargan. Uning qo'l ostida jamoa Ispaniya chempionati va mamlakat super kubogini qo'lga kiritgan. Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Savdo internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz, effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60%gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100%gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Barselona yaman ning holati bo'yicha rasmiy bayonot berdi. U navbatdagi o'yinda ishtirok etishi mumkin. Barselona Ispaniya terma jamoasi o'yinida jarohat olgan Lamin Yamalni tibbiy tekshiruvlardan o'tkazdi. Bugun ertalab Lamin Yamalda o'tkazilgan testlar uning chap son paylardagi ortiqcha yuklanishdan aziyat chekayotganini isbotladi. Uning qaytishi tiklanish tezligiga bog'liq deyiladi klub xabarida. Qayd etilishicha 17 yoshli qanot hujumchisi 20-oktyabrga belgilangan Sevillaga qarshi o'yinga qadar tiklanishi kutilmoqda. Bobur Abduxoliqov: xalqimizni g'alaba bilan tabriklayman. Muhim 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Birlashgan Arab Amirliklari ustidan qozonilgan g'alabadan so'ng O'zbekiston milliy terma jamoasi hujumchisi Bobur Abduxoliqov o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Xalqimizni g'alaba bilan tabriklayman. Muhim 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Birlashgan Arab Amirliklari ham juda yaxshi tayyorlangan. Bizning maqsadimizga faqat g'alaba edi. Murabbiylar o'yindan avval Birlashgan Arab Amirliklarining kuchsiz tomonlarini aytishgandi. Shulardan foydalandik. Zaxirada maydonga tushayotganimda murabbiylar ikkita hujumchi bilan harakat qilishimizni aytishdi. Penalti bo'lgan vaziyatda tepdim. Raqibning qo'liga tegdi dedi Bobur Abduxoliqov. Shomurodovning o'yini va O'zbekistonning muhim g'alabasi Yevropada qanday baholandi? O'zbekiston milliy terma jamoasi 2026 yil AQSh, Kanada va Meksika mezbonlik qiladigan jahon chempionatiga chiqish uchun kurashni davom ettirmoqda. Hamyurtlarimiz Osiyo mintaqasi saralash turniri 3-chi bosqichda 4-chi tur uchrashuvini Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasiga qarshi o'tkazib, kichik hisobda zafar quchdi. Milliy terma jamoamiz navbatdagi 3 ochkoni keltirgan yagona golni penaltidan Otabek Shukurov kiritdi. Hozircha 12 imkoniyatda 10 ochko jamg'arilgan O'zbekiston milliy terma jamoasi o'z guruhida peshqadamlik mavqeini saqlab turibdi. Terma jamoamiz Sardorova eng zo'r to'purari Eldor Shomurodov va Serbiya vakili Roma o'yinchisi hisoblangani bois Italiya ommaviy axborot vositalari legionerimizning xalqaro miqyosdagi o'yinlarini ham kuzatib bormoqda. Lorenzo Luchani, Siama La Roma eksperti: O'zbekiston jahon chempionati saralash turnirining 4-chi turida Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasini mag'lubiyatga uchratdi. Eldor Shomurodov terma jamoa sardori sifatida ilk daqiqalardan maydonga tushib, to'liq o'ynadi. Roma hujumchisi jamoadoshlarining g'alabasiga hissa qo'shdi va terma jamoasini jahon chempionatiga chiqish imkoniyatini saqlab qoldi. Birlashgan Arab Amirliklari futbolchilarini 1-0 hisobda yenggan o'zbekistonliklar guruhda peshqadamlik qilmoqda. La Roma 24. O'zbekiston jahon chempionati saralash turnirida Birlashgan Arab Amirliklari futbolchilarini 1-0 hisobda yengib, juda muhim g'alabani qo'lga kiritdi. Otabek Shukurov tomonidan 76-chi daqiqada penaltidan kiritilgan to'p uchrashuv taqdirini hal qildi. Eldor Shomurodov bu bahsda to'liq o'ynadi. Vachial Rossa: Toshkentdagi milliy stadionda o'tkazilgan O'zbekiston va Birlashgan Arab Amirliklari o'rtasidagi jahon chempionati saralash uchrashuvi mezbonlar g'alabasi bilan yakunlandi. Eldor Shomurodov to'liq o'ynaganiga qaramay terma jamoa safida ham gol ura olmadi. O'zbeklarga 76-chi daqiqada Otabek Shukurov tomonidan 11 metrlik belgidan kiritilgan to'p muhim g'alaba va qimmatli 3 ochkoni keltirdi. Toto Mercatov: 2026 yilgi jahon chempionatining Osiyo mintaqasi 3-chi saralash bosqichida bir guruhdan joy olgan qo'shni mamlakatlar Qirg'iziston va O'zbekiston o'z uchrashuvlarini g'alaba bilan yakunladi. Qirg'izistonliklar o'z maydonida Koreya Xalq demokratik respublikasi futbolchilarini 1-0 hisobda mag'lubiyatga uchratdi. O'zbekistonlik charm to'p ustalari esa Toshkentda Birlashgan Arab Amirliklari terma jamoasidan kichik hisobda ustun keldi. Eldor Shomurodov jamoadoshlarini sardor sifatida maydonga boshlab tushdi va uchrashuvda to'liq o'ynadi.